Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Mana bugun yana bir mijozimiz xonadonlariga akril materialda tayyorlangan high-tech fasonda oshxona mebellarini o'rnatib berganmiz. Bu oshxona mebellarimiz razmeriga keladigan bo'lsak, bu tarafi 2,30, bu tarafi 4 metr. Общий 6,30 joyga tayyorlab o'rnatib berganmiz. Balandligiga kelsak, 2,30, high-tech fasonda, ruchkasiz. Materiallari, fasad qismlari akril, ikki xil rangda bo'lgan, bir-biriga moslab kombinatsiya qilib berganmiz. Korpuslari российский laminat, chekkalari plastmassa коронка, oshxona moshinalari hammasi давящий mexanizm. Mana ichilari ham chuqur, ko'rishinglar mumkin. Montiq oskonlari bemalol sig'yapti. Bu tarafi холодильник joyi, texnikalarni endi qo'yishar ekan. Mana ko'rishinglar mumkin. Микроволновка si, gazi, духовка si, вытяжка si hammasi o'z o'rniga joylashgan. Столешница lar российский, 2,5ligidan qo'yib berganmiz. Mana bu tarafda ko'rishinglar mumkin. Мойка si, смеситель i, bundan tashqari bu yerda сушилка lari ham mavjud. Bundan tashqari mana bu yerga kir mashinani o'rnini ham tashlab ketganmiz. Chekkalariga plintuslarni ham qo'yib berganmiz. Kafellarni ham qo'yib berganmiz mana. Bu oshxona mebelimizni bir pogona metrini 2 million 400 ming so'mdan tayyorlab beramiz. Balandligi 2,30 bo'ladi. Bir pogona metr deganda eniga 1 metr, balandligi 2,30 holatda bo'ladi. Ko'rishinglar mumkin, mana bu yerda сушилка lari, полка lari ham mana ikki qatordan bemalol katta narsalar sig'a oladi mana. Kimgadir shunaqa oshxona mebellar kerak bo'ladigan bo'lsa, quyidagi nomerlarga aloqaga chiqishinglar mumkin. Tez va sifatli tayyorlab beramiz.